Aka, sansirayapsizmi? Kimni Sansir. sansirayapman? Mani sansirayapsiz, Nima aka. deb Mani sansiradim? sansirab gapiryapsiz, Nima deb aka. sansiradim? Aka, hozir Nima deb aka, sansiradim? endi Et, kamera yo'q. et, nima deb sansiradim? Hal gaplar urishga haqqingiz yo'q, aka. Nima uraman? Qachonga uryapsiz hozir, aka? Qachoningizga uraman, Aka, akajon? aka, Akajon, men sizni hurmatingizni aka, mana shu yerda kamera oling qo'lingizga, aka. Hujjatlaringiz to'g'ri emas, aka. Hujjatim to'g'ri bo'lsa, qo'lingizda права turibdi, aka. Nima haqqingiz bor, aka? Arzimagan огнетушитель ga hozir olib kiraman deyapsiz, aka. Nimaga Hozir kamera turibdi. Qo'ying, buni qo'yishingiz mumkinmi? Hop, qattiq yozib Mumkinmi qo'ygan, mana aka. Oling. Aka, mana olaveraman, aka, olaveraman. Bu oddiy xalq, aka, men xizmat qilib yuribman, aka. Mana shu Hozir kambag'alga, aka, aka, kambag'alga, aka, hozir sansirab turibsiz, aka. Nima qilyapsiz, aka? Sansiradim sizni. Aka, Akajon, nima deb aka, kamera oldida sizlar bulbulamchi sayrab yuboradi, aka, bilasizmi? Erkak bo'ling. Aka, sansiradingiz, aka. Yuring, ketdik, gaplashamiz. Qayerda gaplashasiz, aka? Kamera oldida gashlashamiz. Aka, sansirab turib endi qarang nima qilyapsiz, aka? Yarim maydonga olib kirib turaman, belgilangan Aka, tartib nosoz. Hozir mana shu falgingiz bilan, aka, sotim arasiga uryapsiz, aka, hozir. Hozir urdingiz, aka. Qanday Alloh oldida, aka, keltirib bo'ldi, Xudoni oldida, aka, Keltirib yolg'on gapiryapsiz, aka. Keltirib bering. Bo'ldi, aka, nima Keltira qilasiz? olasizmi? Aka, огнетушитель ga olib kiryapsiz, hamma dokumentim bo'lsa, Olib aka. kiraman, aka. Nima qilyapsiz, aka? Kiraman, mana Nima qilmoqchisiz, aka? Nosoz. Nimasi nosoz, aka, buni? O'zingizdan o'zingiz qo'yib olasiz, yopishtirib olasiz. Aka, Qani, nima ruxsatnomangiz qilyapsiz? bormi? Nimaga ruxsatnoma bo'lishi kerak, aka? Nima bo'lishi kerak? Nimani maqsaddan, aka? Bering права ni, aka, bo'ldi. Bermayman. Nima maqsadda, aka, Birga siz nima qilasiz? Jarima maydonga Hozir siz nimaga штраф yozyapsiz? Menga qarang, nimaga штраф yozyapsiz, aka? Bu qayta jihozga kirmaydi, aka. Nima ishlamayapti chiroqlaringiz? Qaysi chiroq Tormoz yoqsiz? chiroqlaringiz to'xtatgan Mana vaqtimda. aka, yonadi, aka, shu holatda, aka. Ko'rasizmi, aka? Yoqing, aka, bitta Aka, ko'rasiz, aka. Ko'raman, yoqing. Oxiriga yetolmaysiz. Bo'ldi, aka, любой chasiga. Chizib qo'ya. Aka, bir minut, shunday nima olib turing, aka, men tormoz chiroqni bosaman, aka, ko'rasiz, aka. Yonadimi? Video.